O'y joyiga yetguncha, akalar, tavakkalchi ish bitirib deyishadi. Xudo xohlasa, avtomat hamda полуавтомат котёл larimizdan доставка qilib beryapmiz. Andijonga qilib beryapmiz, akalar. Sizlarga ham gazda muammo bo'layotgan bo'lsa, ko'mir котёл qo'yaman deyotgan bo'lsangiz, aka, qaysi biridan olishga o'ylanib yuribsizmi, aka? Keling showroomimizga, aka, Farg'ona shahrida, aka. Bir qator ma'lumotini berib o'taman, aka. O'zim chatda, xudo xohlasa, o'zim kutib olaman, aka. Ma'qul kelsa, заказ qilasiz, kelmasa, aka, bir qator mehmon bo'lib ketasiz, aka. Bemalol zavod ichiga kirib, sifatigacha baho bersangiz bo'laveradi, aka. Nima material, qanaqa ishlatyapmiz, akalar. Полуавтомат, xudo xohlasa, ko'mir tanlamaydigan modelimiz bo'ladi. Самотёк sistema bo'ladigan bo'lsa, свет o'chganda ham ishlayveradi bemalol. Hamma котёл larimiz изоляционный bo'ladi, akalar, garantiyasigacha. Avtomatlar Turkiya bilan совместный, bular Porsche texnologiya bo'yicha. Котёл larimizni asosiysi hammasiga 3 yil bepul servis xizmati bor, aka. Texnika ertangi muammo bo'lsa, kimga murojaat qiladi emas, o'zimizga aloqaga chiqaverasiz, aka. Ishingizni chiroyli qilib bitirib beramiz. Доставка sigacha bepul. Andijonga ketyapti, xudo xohlasa.